qirq olti yashar tohirjon jalilovning qamoqqa olinganligini o'z avtosanoat hissadorlik shirkatidagi ozodlik manbasi tasdiqladi manbaning aytishicha jm o'zbekiston bosh direktori o'tgan juma kuni mxx ning maxsus guruhi tarafidan qo'lga olinib tergov qilina boshlangan bundan oldin o'zbekiston hayotini yorituvchi internet nashrlarida jm o'zbekiston bosh direktori qamalgani haqida shov shuvli maqolalar e'lon qilingan edi bu ma'lumotlarda iddo qilinishicha jalilov rossiyaga jo'natilgan avtomobillarni kriminal sxema asosida sotgan hamda pullarni afshor banklarga o'tkazgan ozodlik muxbiri o'zbekiston bosh prokuraturasidan jm o'zbekiston bosh direktori hibsga olingani haqida aniq ma'lumotni ola olmadi o'z avtosanoat hissadorlik shirkatidagi ozodlik manbasining ta'kidlashicha gm o'zbekiston bosh direktori jalilov rossiyaga eksport qilinishi lozim bo'lgan ravon rusumli mashinalar bilan bog'liq kriminal sxema yaratib katta pul ishlagan bu mashinalar oldin qog'ozda rossiyaga eksport qilingan aslida esa qozog'istonning chimkent shahridagi aоикka vaqtincha olib borib qo'yilgan keyin esa imijmida bu mashinalar reeksport bo'lib o'zbekistonga qayta sotilgan deydi ozodlik manbasi manba Mən jalilov bilan birgalikda boshqa mulozimlar ustidan ham nazorat tartibida tergov boshlanganligini aytdi internetdagi eltuz nuqta com muxbiri o'z manbasiga tayanib jalilov dohil yana bir nechta kishi hibsga olinganini yozdi ayni nashr iddosiga ko'ra chimkentda mashinalar saqlayotgan atstonio'n mingdan ziyod jm o'zbekiston avtomobillari turibdi o'z avtosanoat hissiyadorlik shirkatidagi ozulik manbasi bu iddolarni tasdiqladi va tergovchilar ixtiyorida chimkentdagi mashinalar saqlanayotgan astolik tasvirlar borligini aytdi manbaning ishonishicha jm o'zbekiston rahbari tohirjon jalilov o'zbekiston prezidentining bilvosita aralashuvidan keyingina qamoqqa olingan prezident ravon rusumli avtomobillar eksportining valyuta tushumlari bilan qiziqqanida tayinli javob ololmagan keyin bu holat ustidan tekshiruv boshlanib ketdi deydi manba bu tekshiruv asosida o'zbekiston moliya vaziri rustam azimov hamda bosh vazir o'rinbosari ayni paytda o'z avtosanoat boshqaruv raisi mashinasozlik elektrotexnika va aviatsiya sanoatini rivojlantirish mahsulotlarini standartlashtirish masalalari majmuasi rahbari ulug'bek ro'ziqulovga ham jiddiy savollar paydo bo'lgani aytiladi ozodlikka ma'lum bo'lishicha shu kunlarda o'z avtosanoat <government> tizimlarida jiddiy taftishlar bormoqda shu o'rinda asalka banki raisining qamalishi mashina mojarosi bilan bog'liqmi degan savol tug'iladi joriy yil fevral oyida mamlakatdagi eng yirik banklardan biri hisoblangan asaka banki boshqaruv raisi moliyaviy qalloblikda ayblanib hibsga olingan edi mart oyiga kelib o'zbekiston markaziy banki raisining birinchi o'rinbosari ulug'bek mustafoyev ishdan bo'shatildi ulug'bek mustafoyev ikki ming o'n uchinchi yilning uchinchi mart kuni moliyaviy jinoyatlarda ayblanib hibsga olingan o'zbekiston markaziy bankining birinchi o'rinbosari shuhrat haydarov o'rniga tayinlangan edi o'z vaqtida o'zbekiston bosh prokuraturasi mamlakatdagi eng yirik banklardan biri hisoblangan asaka banki boshqaruv raisi qahramon oripovning valyuta jinoyatlari va noqonuniy daromadlar legalizatsiyasi bilan bog'liq jinoyatlarda ayblanib hibsga olinganligini matbuotga bildirgan edi ozodlik manbasiga ko'ra asaka bankdagi jinoyatlar bilan jm o'zbekiston avtomobil shirkati bosh direktori tohirjon jalilovning tolimachilik yo'li bilan pul o'zlashtirgani kabi ayblari bir zanjirdagi halqalardir yil boshida asaka boshqaruv raisi qahramon oripov qamoqqa olingandan keyin taftishlar davom etdi surishtiruvlar natijasida gm o'zbekiston avtomobil shirkati bosh direktori tohirjon jalilov o'zining valyuta sxemalarini aynan asaka bank orqali amalga oshirgani yuzaga chiqdi deb iddao qildi ozodlik manbasi